Bizga shunaqa o'rgatilganki, va shavirhum fil amr. Qur'onning oyat bor. Bir-biri bilan maslahat qilish kerak, ha? Va boshqa oyatda va amruhum shura baynahum. Bir-biri bilan maslahat qilish kerak. Lekin maslahat qilgandan keyin bir qarorga qilish kerak. Fayda azamta fatawakkal Alloh. Endi qaror qildingizmi? Endi Allohga tavakkal qilish kerak. Biz sababchimiz, hammasi Allohdan. Lekin to'g'ri qaror qilish kerak va yaxshi niyat qilish kerak, sababni qilish kerak. Alloh dardini ham beradi, shifosini ham beradi. Chunki eng oxirgi tochkaga keldilar. Qorinda suv to'planyapti. Hatto girija ham chiqqan. Girija hammada chiqmaydi. O'pkada suv to'planyapti. Xotira pasayib ketyapti. Yana nimani kutyapti? Qomaga tushishni kutyapsizmi? Xushdan ketish holat bo'lishini kutyapsizmi? Ertaga og'irlashib yana u holatdan chiqa olmasizchi? Xudo ko'rsatmasin. Niyat bo'lsa va sog'ayib ketmoqchi bo'lsa, bu narsani vaqtda qilish kerak. Xudoga shukr, hali yuryapsiz. Odamlar arabada o'tirib oladi. Keyingi holat nasilkada bo'ladigan ham holat bo'ladi. Iskuri bilan kutib olishga to'g'ri keladi. 1 litr sizga mumkin ekan 24 soatda. 1 litrdan 1 litr 2.05. Undan ko'p mumkin emas. Sog'lom insonga endi 4 litr, 5 litr, 10 litr deyiladi. Sizga 1 litr uzoq bilan mumkin. Bunaqa hozir rejimda yursiz, ertaga qiynalmaysiz, suydiruvchi kam ichasiz va suv olishga hojat bo'lmaydi.